Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. Yeni bir katımlık Uçuk Söhbet programımızı körüşünlerini karşı alımız. Ben Abdullah Yalqun. Kadirli körülmelerimiz hemalağı məlum boğandak yıllardan buyan biz bu programımızı xilma-xil sahada hizmet kılıp atkan meyli siyasetçilerimiz olsun, cemiyet teşkilatla, akademikla ve şu milletimiz içindeki xilma-xil köz görüngen şahıslarına her xil temalarda teklif kılıp, söhbet kılıp kilovatımız. Bugün bu, şunun cümlesinin tünügün elanımızda bəgəndək. Həmmizge tunuşuq boğan, vətən içi sırtı tunulğan Gülcehra Hanım'ın Türkiye ziyareti sebeplik biz həmmalağı məlum boğandak bir yıl burun Amerika'da turup ziyaretimizi kabul kılıp naiti güzel bir söhbet ötküzgendik. Bu qətim Türkiye'ye uzun yıllardan keyin Türkiye'ye kadem taşırıp kıldı. Şunun için biz bugün bu fırsatın paydalanıp Gülcehra Hanım bilen söhbet kılış için tünügün elanımızda bəgəndik. Elbette bugün bu fırsatın paydalanıp her daim kemmeydiğallığı için bugün birinci qətimlik hazırkı Naq Meydan programımızdan keyin yana ayrım temada iki programını sınığa elib alımız aldığımızlık küllerde onumu ayrım elan bilen huzuruna sunumuz. Şunun için aldı bilen kıymetli vaktinden çıkarıp ziyaretimizi kabul kılgan hürmetli Gülcehra Hanım'a köptün köp rahmet eytimiz, rahmet sizge. Assalamu alaikum. Köp rahmet sizge. Anlıqçılarımız, köygüçülerimiz namı bizge dikkat kilovatqınıға rahmet eytimiz. Rahmet, Allah razı olsun. Kadirli görünmelerimiz, programımız YouTube ve Facebook kanallarımız arkalı Naq Meydan'dan tarıqlı otudu. Ekran aldı çıkıp durvatkan numarımız şunaqla ictimai uçur vasıtırıdaki alaqı vasıtırımız arkalı. Programımızga alaqadar her qandaq fikir teklif bolsa, berişinlarni, suallarınlar bolsa, soruşunlarni ümit qılımız. Şunaqla köplegen qayrındaşlarımızdan paydalanış üçün hem bəhirləb qoyuşuna hem unutmayısınlar. Undaqda bevosita vaqtni chang tutish uchun boshlab ketsak, hurmatli Gülcehra Hanım. Albatta uzun yillardan keyin Türkiye'ye Uyg'urlarimiz eng ko'p o'ltiraqlashgan bir davlatga İstanbul bo'libmi? Bu yerga kelib öz xalqimiz eng zich yashaydigan rayonlarda bir qancha kundan buyon nihoyatda zich faoliyatlarda bo'lyapsiz. Kichik bir vatan manzarasi shakllangan bir rayon hamdi bu. Buni albatta ijtimoiy uçur vasitlarida o'zingizning sahifasidami qancha kundan buyon e'lon qildingiz. Hamda mushuni ko'rgan vaqtidagi eng oldi bilan biz sizningki tuyg'ularingiz nimalarni his qildingiz, qanday tuyg'ularga keldingiz, buni bir anglab o'tgan bo'lsa qoldilar. Hakikaten siz aytgandek bu qitimliq Türkiye səfirim hamda bir qancha qitimliq ziyoratlarda bo'lgan bo'lsam-mu ilgirki yillari, ya'ni o'zimni xalqimga topshirgan, ya'ni Türkiye'de yaşayotgan muhaciratdagi barliq Uyg'ur qarindoshlarim bilan uchrashish, ular bilan suhbatlashishga atgan bir safar bo'ldi. Shuning uchun bu xuddi men uchun bir tunji qitimliq safardagi hisoblandi. Xo'sh. O'zingiz aytgandek Uyg'urlar eng zich o'ltiraqlashayotgan Turkiyaning ichidimi Uyg'urlar eng zich bir rayon bo'lgan bu Safaköy mahallesini bir qancha kunlik kezish yo'llarda şu Uyghur xita bilan, Uyghur yezig'i bilan yezilgan, lozunglar esilgan tamoqxonalarni, restoranlarni, choyxonalarni, tikchilik ishxonalarini, vaqflarni ziyorat qilish jarayonida to'liq hayajonlandim. Xuddi shu Uyg'urlarning ikkinchi bir kichik vataniga kelgandek turkladimi? Türkiye her Türk'ün ikinci vatani deydiken hakikaten Türkiye'nin koyunu kenken Uygurlarga özünün hayat şekli boyunca, özünün arzusu boyunca muşu mahallemes bir rayonda hatta muşundak özlerinin qoludan kelişçe hizmetler, biznesler bilen her saat şugullanıp öz hayatını öz xalagancha keçirishigimizdak yol qo'yganiga shundoq suyundim. Uyg'urlarning ko'chada ketib olsam meni to'nivog'ini
texmi bak meni hayajonga soldi. Bir qancha kun shu bozorlarni, ko'chalarni, shu mahalla ko'ylarni aylanish jarayonida nurg'unlagan Uyg'urlar balki 100 bordi. Aldımğa kelib, "Ey Gulchehra ekansiz, Gulchehra biz sizni balaligimizdan tatib tanıydık, bak xo'sh bo'ldik, kelganingizga" deb shunchalik illiq mehri bilan meni qarshi ilib, quchoqlab, hatto yig'lashib ketdik nurg'un hemşerilerimiz bilan. Kichik atlas ko'ylak kiyib olgan, shu sekilak chochliq o'moqlarni ko'rdim yo'llarda. Top oynayotgan balalarımızı ko'rdim. Yosh turib, eg'ir emgaklarni qilayotgan yosh balalarımızı ko'rdim. Yani qo'llarida jiq, laquluqlarni ko'tarib olgan, uşaq balalarını agashtirib ko'chalarda ketayotgan, yani o'zining bir sahipsiz yani dadı yo'q bir oilada hem ota hem ona bo'lib xizmat qilayotgan shundoq onalarni ko'rdim. Men uchun to'limi bir hayajonliq bir ziyorat bo'ldi va o'zimni xuddi bir vatanga qaytgandek shundoq his tuyg'uga kelib qoldim. Shu 25 yillik musofirlik hayotimda bu tunji qitim bundaq bir tuyg'uni yashashim. Ko'pdan ko'p rahmat. Haqiqatan siz mendan mi artıq yani xizmat tajribasiga ega bir bu axborotchilik sohasida yetishgan bir bo'lib sifatingiz bilan bo'lish kerak. Programdan kirish mavzusini demaylam o'tib ketdim. Balki biroz hayajon bo'lgan bo'lsa kerak, lekin ko'rganlarimiz tunugungi e'lonimizdan hammani ko'rdi, ümidsizlik kiradi deya. Bugungi bosh temamiz muhojiratdagi ruhiy qo'rg'onlarimiz dedik. Bu şekilde qo'ydik ismini. Çünkü Gulchehra bundaq bir tajribali xizmatdashim, kasbdashimniki İstanbul ziyareti albatta qimmatli bir ziyorat. Bu yerda hem bir Uyg'ur bo'lish sifati bilan hem bir axborotchining ko'zida nurg'un narsalarga diqqat qildim. G'arbda uzun yillar yashagan biri bu yerda mayli bütün Uyg'urlarimizning har sohadagi uchirgan, ko'rgan boshqacha bir ta'sirat bo'lganligi uchun bu yerda hem xalqimizga bir ruhiy bir uzuq berish, ruhini ko'tarish uchun birlikte suhbatlashaylik deb nayet bir tabiiy bir suhbat olsun deb o'ltirdik hamda. İsmini to'limi bir chiroyli qo'yibsiz, ko'p rahmat. Sizmi o'z yo'lida shu xalqimiz, millatimiz uchun xizmat qilib kelayotgan tajribali muxbirimiz va riyosatchimiz. Albatta hammamizning ya'ni tajribamiz o'xshamaydi, shu bir tavalligi yo'q. Mening sizdan o'rganadigan nurg'un taraflarim bor. Rahmat, Allah razı olsun. Hem de elbette uzun suzulgan bu hicret hayatı, diaspora, muhaciret dikemdi. Nurgulluğun siyasi besimler bizim elbette siz garipten kelip is qilgan narsalarıngizni bizim meşhadi belki uzun yıl meşhadi yaşaganlığımız için normal tuyulushi mumkin bazı meseleler. Siyasi besimler halkımız etrafından en köp Uyg'urlar yaşayotgan rayon bo'lish sifati bilan şu siz uçurgan Uyg'urlarni ko'rgan vaqtingizdan de bulup mu mesela mayli yoshlarimiz bo'lsin, qizlar bo'lsin, ayollar bo'lsin, bularninki so'zlari, ularninki albatta xilma-xil cho'ng kichik bir suhbatlarda bo'lyapsizmi bir qancha kundan buyon. Ba'zi yig'inlardan bo'ldingiz. Siz mishadamki nurg'ulg'an biz ham ancha-muncha his qilamiz, ko'pincha vaqtimiz istiqlolning ichida bo'lgan ekan. Ko'p xalq bilan aralashgan vaqtimiz yo'q ham shaxsan meningki. Shu hamda ancha-muncha umumiy to'plangan xalq yig'ilgan yerlarga borgan vaqtidami xalqimizning chiroyidan, yurish turishlaridan, gaplaridan bir xil ba'zi narsalarni his qila olamiz. Vatan bilan bu qadar uzun muddat aloqa hamma narsa uzilgan ekan. Hamda mushu kayfiyatlar o'zini yolg'iz his qilish, siyosatninki davlatlar o'rtasidagi bo'layotgan har xil chirmash masalalar hammasi chiroyga chiqib turdi shu ham bu xalqning. Albatta, ko'zingizdan ma'lum bo'lgan bo'pmi? Hamda shunda bir xalqimizga siz o'zingiz his qilgan bu bir qancha kunlik jarayonda nimalarni degingiz va nimalarni his qildingiz? Shuni bir anglab boqamiz. So'zlarim bakchiq, albatta. Men qanday desem bo'ldi, buni bir g'arbdan kelgan mehmon sifatida va yoki sirtdan bir adamiy sifatida emas, Uyg'urlik ko'zim bilan
Xo'sh. Her bir qeyrinishimga baktım. Ilqi mendeki bu köz Uygurluk taşna bir qalbdan chiqqan bir beqish bo'lg'ashqa bekerek qaradim. Közlerine baktım, chiroyi, yani meni ko'rgandiki hayajini, men bilan so'zlashgandiki har bir chiroyi mimikasi, hammasiga diqqat qildim albatta. Ularning shivirlaridagi farqlardan tortib, masalan, ba'zida xo'talik qarindoshlarimiz uchraydi, ba'zida g'uljilik, ba'zida qashqarlik degandek, shu shivirlardan tortib shunchalik go'zal anglandi. Vatanning o'zida turayotgandek his tuyg'ularga cho'mdim. Hamda mening hammadan bak diqqatimni tortgan nuqtani desangiz, balki mendami bor o ma'yuslik, ya'ni vatansizlik, vatanni seg'inish hissiyoti, uni qitilgan shu irqiy qirg'inchilik boshlangandan buyon ota-onalari, urug' tuqqanlari bilan ko'rishmaslik, ya'ni ko'rishamaslik sabablik ko'zimizdagi shunchalik cho'nqir bir judolik hasratichu. Buni men qanday tasvirlashimni bilmayman. Ko'z yoshlari aşı lig'irlab qolsa-mu, bizning xalqimiz shunchalik mehribonki, men yig'lasam, men mehmon bo'lib kelgan qayrindishimni yig'iltamanmi deb, hatto ko'zlarini yaga qilib yushirgan bo'lsa-mu, men o his tuyg'ularni bak cho'nqir his qildim. Gap qilishmay turib bir-birimizni quchoqlab, yig'lab ketgan yana hamshirlarimiz bo'ldi. Gap qilishmasaqmi, dardimiz o'xshash bo'lg'ashqa bir-birimizni yurakdan, ya'ni tushundigan ashundaq bo'lib qoldik biz Uyg'urlarcha, mayli nada yashamayli. Men mayli qaysi Uyg'ur bo'lsin, nima deyman? Ko'zim bilan quchoqlashga tirishdim. Ularga madad berishga tirishdim. Har bir do'konga Uyg'urlar oshxonalarga kirib tomoq yeb bo'lsa-mu, bir nimlarni kichik bir nimlarni setib olish bilan bo'lsa-mu, ularni qo'llashga tirishdim. Xuddi men yıllardan buyon xalqimga bo'lgan söygümni, minnatdorligimni yetkazamaganda, shu menga bir fursat tepilgandeklichu, gap qilishqili bo'lgan Uyg'ur bo'lsa, menga yaqinlashqanli Uyg'ur bo'lsa, shu hammasiga gap qilib chiqdim. Hatto ba'zi restoranlarda undaq ayminib, meni tonib qolgan bo'lsa, ko'zlaridan menga yaqinlashqisi, borligini ko'rib qolsamlar oldiga o'zam berib, gap qilib, "Men tondingizmi, meni ko'rganmi burun" deb ashundaq qilib, shundaqchiq Uyg'urlar bilan so'zlashdim. Men ularga umid emas, amaliyotda ular menga madad va umid beryapti kitobning o'zida. Albatta men bu yozgan kitoblarim o'zimning muajiratda yashagan har xil qismatlarimni anglatish orqali bu, ya'ni qarindoshlarimizga beshingiz kelgan bu dard alam, sizga kelgan sinoq emas, hammamizga o'rtaq, siz yolg'iz emas degan bir mesajni bera olsam-mu, ashundan mamnun bo'laman deb o'ylayman. Xo'sh. Ko'p rahmat. Haqiqatan, ya'ni o'tgan qatimliq programmamizda kitobingizni haqida gaplarni qilishgandik. Bu qatim Turkiya ziyoratimizdagi asosli sabab ham bu shu kitoblarning har qaysi yerlarda tunishtirilishi ham xalqimiz bilan ko'rishish. Shunday, bu qimmatli fursat men uchun. O'zingiz bilgandek, o'tgan qitimda inglizcha nashri haqida so'zlashgandik. Kitob yangi nashrdan chiqib, men anchibek kitobim haqida Uyg'urlarga tunishtirish berganligim uchun bek yaxshi fursat bo'lgandi. Hamda yaqinda shu 2024-yilda kitobimning turkcha nashri chiqqandan keyin turkcha nashrdagi qo'yilgan ismning Uyg'urchaning aynisi, ya'ni shunchalik yaqin ekanligidan bekmi xo'shib ketdim. Ya'ni bu menga xuddi turklar biz ko'p so'zlab o'tamisak, kitobimni o'qiblam xuddi bizning qalbimizni tushunib ketadigandak ashta bir tuyg'u berdi. Ya'ni tashmo tushgan yerda aziz hamda Uyg'urcha tarjimasi kitobimning. Amaliyot kitobimning ismini shunda qo'ydim. Inglizcha tarjimasi boshqacha chiqqan. Bu turkcha tarjimasi texmi go'zal, texmi yaqin chiqibdi. Shunga arzuyum bu kitobni yolg'iz Uyg'ur qarindoshlarim bilan emas, albatta texmi ko'p Türk okurmenlerge suna alsak ve muş fursatda Türk okurmenler, körürmenlerge Uygurlarning vaziyetini texmu, yani özümning xizmat tecrübelerim, yani biz dalillab ishlagan xabarlarim asosida texmu to'liq yetkazalsam, shu armanim yo'q. Xo'sh. Endi shu
Albatta bu ko'rgan shu ziyorat jarayonida his qilganlaringiz. Albatta siz kitobingizdami ham shu axborotchilik sohasida xizmat qilish jarayonida siz shu millatning dardini oltiman deb bu yo'lda manganligingiz uchun oilangizda, vatanda xuddi nurg'un har birimiz bir bedellarni to'layapmiz. Shuncha valla oilangiz kelgan ishlarga qaramay, ya'ni shundaq ekran oldida xalq bilan ko'rishganda hech qanday ish bo'lmaganda kulimsirab, shunda burunqi vatandagi oldingizdagidek kayfiyatda tura olishingiz boshqa bir masala. Shunga shu charchigan, ruhiy charchigan, siz shu Istanbulda xalqimizning chiroyidan his qilgan bu tuyg'ularga cho'mgan xalqimizga nimalarni degansiz bo'lmaslar? Nima deyman? Biz acayip bir güzel milletkenmiz. Texmi his qildim. Siz degandek o'zimiz yig'layotgan bo'lsakmi, boshqalarga eng güzel altimizni ko'rsatishga tirishganmiz. Ilqi nima deyman? Yaxshi so'z qilamisanmi, kulimsirash bir ya'ni dinimizda shundaq deydi, bir savob degandek bu ügütlerini hayatımızda yaşaydı ekanmiz-ku biz. Her qandaq aşı qerindishim ko'zda yoshlig'irlab tursa, kulimsirab menga beqishi, ya'ni bu malla emas, bütün Uyg'urning holati bu. Ya'ni men alayda bir inson emas. Men xalqimdan o'rgangan bu ruhni, ota-onamdan o'rgangan bu ruhni. Hayat imtihan demakdir. Biz qanchaki ig'ir imtihonlarga yo'liqsak o'zimizni, ya'ni Allohning bizga müşiddatlarni berishida mening ko'tara oladiganimni bilgani uchun menga buni beryotidi. Demakchi kelgusimni planlayotidi. Rabbimiz deb mundaq tushunsak, o'zimizning shu zulmlar ustidan yengib, shuni ko'tara olishimizni bir savob ilyapman. Allah ko'rib turibdi-ku, mening qanchalik sabr qilayotganimni deb tushunsak, u bizga huzur berdi ekan, azob emas-ku. Shunga men qancha diniy aqidalarim cho'nqurlashgan sari shunchalik hayotni suyadigan bo'lib ketdim, shunchalik minnatdorligim ishib bordi. Shunga bu yerdagi diniy aqida nima uchun xalqimiz shunchalik bostirishlarga qaramay uzun yıllık rejimladımı aşının özünün dinini çın kucaklap namaz ötəmisimi, şu dinni aqidelerini şu yerde ravaş ettirəmisimi, yenini kalbide Allah'a boğan sadaqatmenlikini saxlap gelgenliginin özünün sırrı, şu xalqımızın Xitayının zulümleri berdaşlıq berəlişinin əsli aşqış gəlib düşəndim. Yani Allah'tan qorxan bir insan hiç zaman hiç kimden korkmaydı, her qandaq zulüm qiluvchidan korkmaydı deb düşünme. Onunla qarşı çıkışqa jasarati bo'ldi. Xo'sh. Ko'p rahmat. Endi albatta biz muajiratdagi Uyg'urlarningki kurashi faqat siyosiy kurash emas. Biz har jihatdan kurash qilishga majburamiz. Mayli Turkiyada yashaylik, G'arbda yashaylik, nada yashsak, mavjud o'zimizning mavjudligini saqlab qolib, chunki bizning şundaq bir küçük arzuyumuz var. Haman o vatanni, o vatanga bayraklarımızı tiklaymiz. O vatanga qaytimiz deb avlodlarimizni shuningga qarata yetishtirishga majbur. Çünkü bu umumiy bir, yani her sahada kurash qilishga, o'zimizni saqlab qilishga majbur bir xalq hamda biz. Siz hamda mayli G'arbda uzun yil yashadingiz, u yerdagi Uyg'ur oilalari, Turkiyada ko'rgan bu günden günge yeniden çoğun bulvatkan bu neslninki nerede yaşayan bolsa şu yaninki kültür medeniyetleri bilen bargan sıra Uygurlarninki biz vatanda çoğun olgan o kültür medeniyetten yatlaşış xavfiga duch kelyapmiz o'xshash mezgilda. Albatta. Eng real masala bu. Buni hamda qanday sizcha hamda qanday qilib bir shu har bir oila, har bir Uyg'ur o'zining oilasini bir ruhiy qo'rg'onga aylantirishi qandaq mümkün, sizce mümkün mü mesela? Albatta mümkün. Bu sualınızga bir Uyg'ur anı buluş sifatim bilan cevap berey. Albatta mening farzandlarim, 3 tane farzandim bor, Amerikada tug'ildi. 2 yoshdan yosh farqi bor. Chet ellarda muajiratda balliq bo'lgan har bir Uyg'ur ana tatlayotgan jafo, ularning g'imi hammasi o'rtaq. Qanday qilib shu bolalarni sog'lom ve Uyg'ur qilib, ya'ni Uyg'urlik ruhi bilan
va Uyg'urningki mirosxo'ri qilib tarbiyalamanmi degan bir g'am hammamizga o'rtaq. Shu menmu Amerikada balliq bo'lg'achqa asosan ballalarimni o'zim bir qo'lliq beqib tarbiyalashga majbur bo'ldim. Anam yoki boshqa bir urug' tuqqanlarim u Amerikada bo'lmag'achqa bir qiyinchiliklarga yo'liqsam, hatto bolalar tuyuqsiz qizitib bakib badallarga bir nim chiqib bir nimlarga ollarga bo'lib qolsimi, onalar tang og'rib qolmasa qo'rqibchi. Oshladimi, masala so'raydigan odamim yo'q. Shu to'lisim shu kitoblarga murojaat qildim. Amerikada chiqayotgan shu bolalar sog'lomligi haqidagi. Hamda ozroqli tili chiqqandan keyin, tilini chiqqandan keyin bu bolalarni qanday qilib Uyg'urlik ro'yini tarbiyalayman deb o'ylaysizki, men shu bolalarning tilini chiqarish uchun qurbonlik berdim butunlay. Hamda mening xizmatim Uyg'ur tilida bo'lg'achqa, Uyg'urlar ichida ishlagachga butunlay xizmatdagi tilim Uyg'urcha. Materiallarni ko'rsak, ancha-muncha inglizcha ko'rsakmi, ammo butun so'zlashayotgan atrofimdagi muhit Uyg'ur muhiti. Uyga kelibmi, men yanala bolalarim bilan vaqt o'tkazdim Uyg'ur tilida. Ularga eng ko'p ta'kidlagan narsam Uyg'urcha gap qilinglar deb, hozirning o'zidimi ashtaq qilmay, balkim chet eldagi nurg'un ota-onalar o'zlarining bolalarining biz ta'kidlagan vaqtida Uyg'urcha gap qilib, biz qarmagan vaqtlarda o'zining qarindoshlari bilan shu davlatning tili, ya'ni ma'rifda qo'llanayotgan tilni o'ziga, ya'ni texmo singishlik his qilamdi, ya rahat his qilamdi. Masalan, bizning bolalarmi bak xushal bir nimalardan huzurlanib, masalan, kinolarni tang ko'rib o'tirgan inglizcha gap qilish kutadi, ixtiyorsiz holda. Ham u vaqtida ularning kayfiyatini bilmay deb undaq bak ko'zga kirolmayman. Ammo odatda o'zimiz paranglashib dasturxonda o'tirganda bo'libmi? Qat'iy inglizcha aralashtirmaslik meningki talabim. Oilamiz dasturxonimizningki qoidasi ham deydi, o'rib odat qoidamiz. Shunga mening tajribamda bolalarni shu qarab turib qo'yib berib, ya'ni men aldirashqu u bu, men datman tursam, mening vaqtim yo'q degan har qanday sababni ko'rsatib tashlab qo'yish. Pekmi mas'uliyatsizlik. Hamda onalar bir qadar ko'p badal to'layapmiz bu jihatda, bolalar bilan bekarak bir bo'lib. Bu yerda hamda bizning erlarga ehtiyojimiz bor. Dada bo'g'ichidan bekarak, ya'ni o'g'it oladi, bola degan bizdan mehr oladi, sizlardan o'g'it oladi. Shunga ikkisi teng moslashsa, masalan, biz parvish qilsak, sizlar tarbiya qilsanglar, Uyg'ur tilida va Uyg'ur örüp odatlarda siz o'zingiz bilmay turib Uyg'ur odatlarini balangizga hargizmi o'rgatmaysiz. Uyg'urlarning uchrayotgan dard alamlarini, siyosatni, ya'ni Uyg'urlarning orzularini, erkinlik, ya'ni kurashlarini o'zingiz o'rganmay turib bolalaringizga uni yetkazib beramaysiz. Uyg'urning tarixini, Uyg'urlar ming yillarcha e'tiqod qilib kelgan islom dinini boshda o'zimiz o'rganmay turib, bolalarimizga yetkazib beramaymiz. Shuning bu yerda mas'uliyatimiz bak og'ir. Biz bir zanjir hozir keyingi avlodlarni shu Uyg'ur madaniyati, Uyg'ur tarixi o'zining kimligiga bog'lashda, mening tajribam shu dasturxonimiz bak muhim rol o'ynaydi ekan. Shu Uyg'ur dasturxoni har kunlik tomoqni birga yeyishga, ya'ni kechilik, kashlik tomog'imizni birga yeyishga o'rib odat qilib yetildirsak, xuddi mashrab faoliyatlari burunqilarning, ya'ni mashrab o'tkazadigan Uyg'urlarning ya'ni bir o'zining madaniyatini, kimligini tanıtadigan maktab bo'lgandek, oilalarni har bir dasturxonimizni mashrabga aylantira olsak, masalan, butunlay Uyg'urcha qilib, tomoqlarni Uyg'urcha etib tanishtirib, Uyg'urlar mundaq tomoqni nima uchun etadi? Qachondan boshlab buni yeb o'rgangan? Mushu xil tomoq Xitoy madaniyatidan qanchalik farqlandi? Nima uchun farqlandi? Mushlarni so'zlashga, dars bergash, tomoq bilan tang singdirsak, bu unchalik qiyin ishmi emaska. O'z tajribamdan, garchi mening bolalarim shu Amerikada tug'ilib, o'sib yetilayotgan bo'lsa-mu, o'zining Uyg'urligidan shunchalik faxrlandi, hammasi Uyg'urcha shunday yaxshi so'zlaydi. Albatta, yetarlik emas, mening talabim bo'yicha hammasi o'zining islom dinini tepib, ya'ni tirishyapti.
İnşallah Allah ularning imanini, insabini bersin ve hidayetini güçlendirip bersin. Bopmu milletiga xizmat qildigan bir irodalik bir Uyg'ur avlodlari bo'lib yetishishni Allohdan har kun tilab turibdiman. İnşallah biz o'zimiz qilib misal qilib bersak, farzandlar deganimizni emas, qilganimizni ko'rib ergishadigan. Shunga her bir Uyg'ur otaning zimmisida hayot kechirish, ya'ni muhojiratdagi bu sinoqlarni mürsitdan ko'tarib kunda ya'ni hayotning qo'rqinchligida yashashga majbur. Ammo bu yashashimizning ma'nosi kelgusi avlodlarimizni biz mangan yo'llarda izlarga sap qo'yish bilan ma'nosini topadi deb o'ylayman. Shunga bu ishga bekerek ko'ngil bo'lish kerak. Ya'ni bolalar bilan ko'proq vaqt ajratib, Uyg'ur haqida ko'proq o'zi bilimga ega bo'lib, andan bu aqidamizni, bu erkinlik orzularimizni ularga singdirsak texmo yaxshi bo'ladi deb qarayman endi. Xo'sh. Rahmat. Endi haqiqatan qanchalik bir zulm, tarix, uzun tarix qarasaqmi, biz tunugunki bir millat emas hamda nurg'un saltanatlik davrimiz dunyoga mayli ilm jihatim bo'lsin, kuch jihatim bo'lsin. Bugun bir qancha asrdan buyon bu zulmatni tatiyotgan bo'lsaqmi, ömürlük emas. Chuqur uning oxiri keldi buningga ishonamiz. Hamda o'zingizningki shuncha bo'lami shu 30 yildan oshdi hozir. 30. Bu yil 1996-yılı dal şu 7. ayda Şinjan televiziyası deb atalgan şu Uyg'urlarning özümüzün vatandagi şu asosli televiziya kanaliga xizmat kiritganman. Dal 30 yil bo'ldi ekan. Demek ki ben şunca ola uzun musafa bir axbaratni ochilib o'tdimda. Uning keyinden chet elga chiqibmi nurg'un egizpaslik ham axborotlarla qolib qolmay oxirgi yillarda hem aktivist hem Sharq Turkistonning bu kitap masalasi bilan birga nurg'un sohalar bilan ko'rishdingiz, bir faoliyatchi bo'ldingiz ham deyapti bir uning yeniga. Bu mezgilda hammamiz faoliyatchi bo'lib ketdik. Shunda Hamda mushu ko'rgan his qilganlaringizdan hamda bundan keyingi kunlarga nisbatan yani adil mesela Erkin Asya to'xtab qolganmi? Bir yil bo'ldi hozir. Kelgusiga bo'lgan ishonchingizni nimadan olasiz siz masalan? Uning keyinden bir millat bo'lish sifatimiz bilan shu qaysi o'rtaq qimmat qarash yuqorida so'zladingiz biroz. Birleşken vaktimizde dünyanın her qaysi joylaridagi xalqimiz teximmek bir ruhlanadigan ortak bir qimmat qarash ustida milletimiz şu sohalarni qo'ldan bermagan vaqtda teximmek biz zich bo'la olamiz degan ko'z qarash haqida. Bek bir cho'nqir bir savol yalqin. Shu nima deyman, Uyg'urlar har kasbga muhtoj. Xo'sh. Mushu kichik bir Türkiye'nin yani Safakoy rayonundaki ahvalının o'ziga qarasaqmi, agar biz bir millat bo'lib, bir davlatga ega chiqishimiz uchun yani kuchlanishimiz kerakligini his qilib yetalaysiz. Biz faqat Uyg'ur taomlari bilanla Uyg'ur bo'lamaymiz. Biz faqat Uyg'ur jurnalistligi bilanla Uyg'ur bo'lamaymiz va vatanni quramaymiz. Kelgusida qalbimizda bir shunday o'rtaq arzusi bor, o kelgusi Sharq Turkistonni ozod qilamiz va uningda xizmat qilamiz deydigan. Hamma soha qimmatlik Uyg'ur uchunchi. Elqi ma soha cho'qim bizga keraklik, ma bu sohada jiq pul topqili bo'ldi, u bu emas. Bizning binokorlikmi? Yani nimamiz bor, ehtiyojimiz bor. Usta oshpazlarga ehtiyojimiz bor. Usta dehqonlarga ehtiyojimiz bor. Yani bir davlat bo'lib qurilish uchun har soatdagi insonlarning o'rtaq o'zining kuchini, o'zining talantini joriy qildirishga to'g'ri keldi. Shu yuzdan endi mayli nima kasbni tutib qilyotayli, mushuni texim taraqqiy qildirish, yani o'zimiz bilgan kasblarni texim rivojlantirish va uning piriga aylanish uchun uningdan bir iqtisodiy qimmat yaratishni nishon qilib davomli ilgarilashimiz kerak va o'zimizning to'plagan tajribalarni keyingilarga o'g'itib, ya'ni tajriba saboqlarimizni o'rtoqlashib, agar masalan
bir soğuduğu usta, bir qeyrindişimiz, bir narsaga mablag' salmoqchi bo'lib, ko'zi yetib shu so'diga ashning iqtidor, ashning yasimi pul topolmayotgan bo'lsa, sal puldor, ammo bir yak yig'ib qo'yaychi deyotgan qeyrindoshlarimiz ashning masalan o'simsiz qarz berish orqali bir mushu korxonchini qo'llab bersak, u korxonchi o'zining oilasi emas, atrofidagi o'nlagan oilalarning iqtisodiy kafolatini yaratishi mumkin. Shunga ko'zimiz yetgan ishlarga hamkorlashishni o'rganishimiz kerak-ku. Bir qeyrindishimiz kasbiy jihatda sal nachar bo'lib qolgan bo'lsa, "Ha, qilamg'anlik qilmischu" demay, fikrimiz bo'lsa fikrimizni berib, kuchimiz bo'lsa kuchimizni berib, tajribamiz bo'lsa to'xtab turib, "Menmi qilib boqqan ukam ma ishni vatanda, men sana o'zimning bilganlarini deb beray, mana bundaqroq qilsang texmi yaxshi bo'lamdikin" degandek mushundaq iliqi hamkorlik degan shundaq bo'ladi, e'tirof qilish va billa huzur elish, billa ilgirlashchu. Men mushu nimani aralab etib, Safakoyni aralab etib, Atgan Choy degan bir shundaq suyimli bir kafega kirib qoldim. Siz g'uljilikmi deb so'radim ilk qizdan. G'uljilik emaskan, ammo Atgan Choyni shunchalik o'xshitib etibdi. Ajabmi, opamdaklar, cho'ng opalarimdaklar etibsiz, ukam, bak rahmatchimi desam, "Voyada Atgan Choymi oson ish emaskan, buni degan necha kunlab o'rgandim. Ashu g'uljilik bak usta hadamni shogird tutib, ashuni o'rganib, aşı voyaga yetkizib bo'lgandan keyin Atgan Choy deb bir kafeni ichibdi. Demakchi, hammamiz qila olamiz o'rgansak bir-birimizdan. Yana bir misol shu bugun shu bek hayajonli bir ziyorat bo'ldi. Men uchun Atgandan ochdidan keyin shu Turkiston kütüphanesini ziyorat qilishga muvaffaq bo'ldim. Ablatajim o'zi boshlab kirdi. Shu kütüphaneni aralab etib nim qısam yenim kelib, "Dadangizning kitobi bor. Mush kütüphanemizda" degan hayron qoldim. Kirib shuni bilan o'liq dadamning G'arbi diyor va qadimiy madaniyat degan bir kitobi bo'lgan. Shu birinchi nusxasi borga, shu kütüpxonaga o'zining barliq kitoblarini ya'ni 7000 parchaga yaqin kitob bo'libdi. Hozir shu kütüpxonaning ichida Uyg'urga doir gezit jurnal bulamdı, ilgiri vatanda e'lon qilingan, chet elda e'lon qilingan bulamdı. O'sha kitoblarning hammini topalaydi ekansiz. Shu ilmiy kitobdan tortib, roman, she'r, kitob hammasi bor ekan. Uning ichiga kirib qilib bir g'azinaga kirgandek hissiyotda, bu dadamning kitobini quchoqlab, shunchalik ko'nglim yerim bo'ldi, ham xush bo'ldim. Birdamda unutib qoldim, meni kechiring, shu kitobxonaga o'zining kitoblarini taqdim qilgan Arabistondan kitoblarni taqdim qilgan akimizning ismi Abduxilil Ajmati. Rahmatulloh, meni kechiringlar. Rahmatulloh ustozga dadamning shu qo'l yozmasi bilan shu taqdim qilgan kitobga, shu dadamning pochurklarini ko'rib sevib ketdim. Shunchalik hayajonli bir minutlar bo'ldi. U yerga menmi kitobimni taqdim qildim. Demakchi, Atibal Ishkilimizning kitobi bu g'azinaga kiribdi. Ashani aylanib o'tib, shu kitoblarning ko'pinchisini shu xalqimiz chet ellarga chiqqan, muajiratga yashayotgan Uyg'urlarimiz taqdim qilib, shunchalik jiqaydi deydi. Demakchi, tama ko'l bo'ladi deb, mayli nima ish qilaylik, hamkorlikda biz har qanday ishni qila oladigan ekanmiz. Men o'sha narsalardan texmi bak umidlandim. Xo'sh, haqiqatan. Ko'p rahmat. Endi shu bir qancha kundan buyon albatta shu kitob masalasida ziyoratlarni qilyapsiz. Turklar bilanmi, o'quvchilar bilan bir yerga jam bo'ldingiz. Ulardan nurg'un nimalarni his qildingiz? Savollar, fikrlar. Shunga bu ziyorat jarayonidagi hamda shu sizga kelgan savollar, bularni his qilganlaringiz haqida biraz. Turk bilan Uyg'urning tabiiyligi bir diniy va milliy qeyrindoshligini his qildim. İlk savollar shundaq sibdan demandan so'rgan savollarmichu. Shu Uyg'urlarga texim bek qiziqayotganligi, o'zining xuddi yiltizini izlayotgandek savollar so'raldi va Uyg'urlarning Turkiyada yashashda nimalarni his qilganlarini bilgisi keldi-ku ularning. Shu men bu xalqimga turklarga teximi yaqin bo'lishinglarni umid qilmay, ulardan cho'chimay, ma davlatning egisi meni yod ko'ryapti demay, o'zinglar yaqinlashinglar meningcha-chu. Chunki turklardanmi yaqin boshqa bir millat yo'q. Hozirgi dardimizni anglab va sizlarga quchoq ochgan meningcha
Dedik 50 mingdan artıq Uyğur Türkiyədə yaşaydı da. Bu nəhayət köp san. Deməkçi kəlgüsü evlatlarımız nəhayət köp qismi mişədə yetilyaptıdı. Türkiyə dövlətinin bizə, yəni qucaq açmağı biz üçün acayip çox qənimət. Allah bir işiklərini yapsa, yəni başqa işiklərini aşqınıdək Türkiye'ni bizge himayeci kılıp iç beripti. Hiç bulmasa bir yerde ilişini bilmeyi biz Uygurlarımı yandırışını öğrenişimiz gerek. Türkiye hükümetiyle texmi köp yani teşekkürlerimizi bildirip özümüz yaşavatkan şu mahallelerini güzelleştirişke tırışışımız gerek. Mahallini köydüm yaman küçük bir yerde ahlatlarla elbette çık adam yaşayandı ki bunda nimelermi buludu hem de əpsizliklermi. Ama minançı biz Uygurlar bək bakız qalıq. Meyli Qaşqağa baray, meyli Xotanğa baray, meyli Qulcuğa baray. Aşı işik aldırılığını süpürüp, su içip aşındaq yaşaydı bizim xalqımız. Azıraqlı bu şeye biz köçet tikidu. Mişədim şundaq yaşayalayımız minançı. Eliqe başqa Türklərə qarab mən qısam qanda ola, onda bunda emas. Eliqe bizde volunteer work deyimiz qomunda. Özünü beğişlap, şundaq xizmətlərini birlikdə qıla alsaq, məsələn, ötkəndə Türkiyədə çoğun yerdə öyrəş bolğanda bizning təşkilatlarının, yəni Uyğur balları şundaq tezlikdə yügrəb berib aşlağı yardım qıldı. Aşnыңmı Türk mətbuatlarda nəhayət alqışlanğanlığını bildik. Uyg'urlarning qanchalik mehribon, qanchalik fidokor, andikan minnatdorlikni biladigan, uni bildirishni biladigan bir millat ekanligini ko'rsatib berdi. Hamda kichik bir harakat hamda u fidokorlik hamda cho'ng fidokorlik. Yaponiyada shunday qildi yoshlarimiz. Ashalarda yerda o'rganda shunday fidokorlikni ko'rsatib Uyg'urlarning asli qimmat qarshi, asli madaniyati, asli milliy kimligini ashlaga texmi yaqinlashtirib berdi deb qarayman. Shu mishadimi mayli Türk qarindoshlarimiz qiyinchiliklarga uchursin, mayli bizning yordamimizga muhtoj bo'lib qolsin, Uyg'urlar emas, Türk qarindoshlarimiz xuddi ular bizga quchoq ochgandek bizmi yaqinlashsak, meningcha bu qarindoshlikni ular texmi yaxshi to'liq his qildi va hamkorliklarimiz bundan keyingi bolalarning kelgusiga nisbatan bu o'zimizni ularga yaqin tutish, nəhayət manfaatlik, nəhayət to'g'ri yo'l deb işte qarayman. Xo'sh. Ko'p rahmat. Savol doirasidan bek chetnab chiqib ketmaydi. Ya men ya doiradan chiqmadik. Men oldimizdagi yani ikki san program bo'lg'achqa inshaalloh u yerga aloqador hech qanday savolni so'ramay deb shuni tirishayapman. Shu oxirida bir savol bilan tugataylik. Ma'qul. Endi siz albatta hozir bir qancha yildan buyon iqtisodiy masalalar dunyoning hamma yerida egiz pas bo'lyapti. Bulubmi Turkiyada jiq his qilyapmiz ham bu yerdagi xalqimiz. Va shu yaqinqi yillardan buyon nurg'un iqtisod sabablik g'arb dunyosiga har xil shaklda ketayotganlar bo'lyapti. Sizcha hamda shu chunki bir millatninki milliy kimligi har jihatdan saqlanib qolishini o'ylash kerak. Bu cho'ng bir masaladir. Bir insandan bir yerden bir yerga ko'chib muhacirat yo'liga chiqishi. Shunda o'ylayotgan mayli yoshlarimiz bo'lsin, shu Turkiyada sistemda his qilgandan keyin bular qanday so'zingiz bor masalan g'arbga ketishni o'ylayotganlarga nisbatan g'arb shunchalik osonlan masalan ish tutadigan butun bu dard tugaydigan joymi yoki chunki siz shu yerda yashayotganligingiz uchun so'rayapman. Albatta bu pek yaxshi bir savol, menimcha qimmatli bir savol. Albatta hozir Amerikada yashayotgan bolalarimni Uyg'urligini his qildim shu mahallaga kelib. Endi mundaq bir sharoitning muhojiratdagi Uyg'urlarga hozir bo'lishi, kimligimizni saqlash, tilimizni saqlash har jihatda ajoyib cho'ng bir bunda desam fursat deb bilsak bo'ldi. Şu bundaq bir community yani bir cemiyetni şekillendiriş için insanlarımız gerek, adam gerek. Elbette iqtisadi qiyinchilik meselesi intayin çoğun mesele.
Türkiye'de pulsuz, işsiz kalmak asan iş emas. Neni sakallık ballarımızın yollarda turup, xicil bulup durup, aşı su sitivatkallıklarını köygende jürgüm şunçilik emdi. İzildi mındaqçı etqanda, aşlamı vatanda nurgun başka kesiplerinin ilgileri boğu etti ve onundan başka işlanımı azırak kol ilkidi boğamsı yürüştürelgen boğu etti. Amalsızlık için can bakmak için hem işini kıvıtıptı. Yani birkaç yatmayı yutuptu, yani Türkiye'deki Uygurlarım capat attı. Hemiz capat attığınlar da kucaklıqım var, hemisini. Fakat amal bulmay, hem de garipki kitivatqanlarmı sel özünü tekşirip görüşünü ümit kılma. Yani siz garipnin güzelliğini görüştün başka, siz yani iktisadi ahvalını görüştün başka, uyada bizdek musafirlarga qanchalik bir imkoniyatlar yaratilgan. Endi siz berib, agar siz til bilmasangiz o davlatning tilini, ya va yoki xalqarada ishlanayotgan cho'ng tillardan inglizchani bilmasangiz va yoki kompyuter kasbingiz bo'lmasa, hatto mashinani haydab boqmagan bo'lsangiz, qo'lingizda anchiki bilim saviya yoki maxsus tarbiyalangan bir kasb egasi bo'lmasangiz, meningcha aldirab jutdan jutqa ko'chmagan yaxshi. Qandaq bo'lmasin, miyada Uyg'urlar bir-biriga yordam qilib, sizni osh qo'ymaydi shundaqku, uysiz qo'ymaydi, hech bo'lmasa 2 kun yordam qildi, bir kun yordam qildi. Hayot kechira olasiz o'zingizning qiyin o'tkildan o'tilish uchun. Bu chet el deganning rahimsiz taraflarimi intayin ko'p. Siz yot bir millatga, yot bir insonga hatta ishigini ichib bermaydi. O'zining davlatidimi, masalan, Amerikadami siz shundaq trespassing deydi. Uning ishigiga shu mındaq bildirgisiz, yani telefonda ben kilovatman yoki sening uyingga mında chaqirtilgan mehmon bo'lmasangiz, üstüpla ishni ursangiz, chiqibla etib etish xavfim bor ba'zi joylarda-chu. Sen mening turalg'u joyimga besib kirding deb. O kadar rahimsiz tarafları bor, buni ko'rish kerak. Onun ustiga nima desam bo'ldi, shu yerda bir so'zlikni o'qib olgandim bir kitobdan. Amerika o kadar erkinki, yap yalnız sen degan bir so'zdi. Hamma narsani yalnız ko'tirishingizga to'g'ri keldi nurg'un joylarda, bo'pmi yoshlar. Bir kasbiy jihatda raqobat eng kuchli bir joy Amerikami, masalan, men bildiganimni dey. Yevropaning o'zida uzun yashab baxmadim, faqat yig'in u bu yerga borganim bilan. Amerikaning o'zi raqobatlash kuchlarning jang maydoni hamdi. Nimangiz bilan raqobatlashsiz? O bir mesele. Andikin hazırki tashqi siyosatlarini tushunishimizga to'g'ri keldi. Ketayotgan davlatimizning. O davlatning hozirgi tashqi siyosati ko'chmanlarga nisbatan qanchalik bir imtiyozlarga ega bo'la olayman hozirgi holatimda. Bu narsalarni tadqiq qilmay turib, voy, men falon yerdagi bir do'stimdan anglashimcha bak yaxshi yashaydi ekan debla birisining gapiga ishinib va yoki o'zingiz ko'rib olgan anchiki xushallanarli go'zal xabarlarni anglabla tavakkul qilish menimcha bek muhata, tevekkül qilish uchunmi sizda bir oldin ko'rarlik bo'lish kerak. Shunga men yoshlarımızning mundaqli damalliqla hayajonga tayinib, yani bir davlatdan bir davlatga safar qilishni ancha bek to'g'ri yo'l deb qaramayman. Bir yerda yani xeyli yiltiz tatib qolgan bo'lsangiz, shu yerdagi imkoniyatlardan, shu yerdagi siyosatlardan yaxshi foydalanishni xeyli o'rganib qolgan bo'lsiz. Ve u yerga til jihatdanmi, madaniyat jihatdanmi, qandaq singib yashashni bilsiz, o'zingizni qandaq tutishni bilsiz. Shunga bu nihoyatda muhim bir tayyorlik bosqichini boshdan kechirgan ko'chish bo'lishi kerak menimcha. Endi musafir bo'lgan har bir inson nisbatan o'zining davlati bo'lmagan bir yerda yashash tez, hammamizga tez. Amerikada yashayotgan bizlarga tez hatta. Shu mencha Uyg'urlarimizga qancha yaqin yashasa, qancha ashlarning ichida bo'lsak, texim yaxshi. Men hamda yo'ldishimning xizmati sababli Orlandoga ko'chdim. 3 yil bo'ldi Orlandoda yashayapmiz. Uyg'urlarni shunchalik sevg'in ketmak, Uyg'urcha gap qilishni sevg'inib ketmak. Ba'zi Virginiyaga berib kelaychi deb tamshil paqamay ballarni tashlab. Ashunda hamda Uyg'urlik bizningki sağlam, yani hissi tuyg'ularımızdan normal yaşışıda işte bir biz bek aşındaq özümüzning cemaattiga bek bağlanışlıq bir milletkenmiz. Şu Uyg'urlarning ichida texmi o'zini baxtli, huzurli his qilamdik deb o'ylayman. Ko'p rahmat, Allah razı olsun.
Müşahede bence bu programını tüketeyle ahırda geldi. Milletimizge umumiy qilib so'zingiz bo'lsa, desangiz bo'lmasa müşahede tüketip ötüp. Bo'ldi, sizning vaqtingizni chiqaldi. Bak hissiyatlik, hayajonlik bir safar bo'lg'achqa jiq so'zlab qoldim. Shu hammanglarni mening qo'l qo'yish, ya'ni kitob qo'l qo'yish faoliyatimni kutaman. Men bilan ko'rishmoqchi bo'lgan, ya'ni 30 yillik mening agashkuchilarimni. 26, 27 ve 28 iyun günleri şu İstanbul'da buldu faaliyetler. 21'den 23'e Konya'da, onun keyin 24-25'lere şu Ankara'da, ondan 26 isla İstanbul'a qaytib kelme. İstanbul'da hem o'xshash kitap qo'l qo'yish ve öz hayat keçmişlerimni qeyrindaşlarım bilan ortaklaşış ve ular bilan söhbetleşish müşundaq faaliyetleri uyushtirildi. İnşallah, elbette. Köp rahmet olsun müşahede. Sizge ve barlıq görürmenlerge çin kalbimden teşekkür ederim. Rahmet, biz rahmet etimiz. Qadrli görürmenlerimiz, şuna qılıp bugünkü birinci san naq meydan programımızı müşahede ahırlaştırımız. Nayeti meyğizlik, güzel söhbet oldu. Görürmenlerimizge mahal işkiyede körüp atkan, fikir yazgan, qeyrindaşlarımızın hammasi köptün köp rahmet etimiz. Başta degenimdek programda aldığımız günlerde, yani biz bu programda kiyillam, çünkü vakit meselesi boğaşka, xalığanda çakırıp ekeplam program qığılmaydığımız zich program uğurlaştırılgan boğaşka. Şuna hazır biz parıqlıq nayeti muhim iki temada söhbet qılımız ayrım. Onu aldığımız günlerde kaçırmayı görüşünlerine ümit qılımız. Görüşküçe aman boğayslar. Assalamu alaikum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.